Jaloliddin aka, mana demak talabgor yosh san'atkorimiz chiqishlarini ko'rdik. Munosabatingizni eshitmoqchimiz. Avvalo mana shu ukamiz, mana shu duel ko'rsatuviga meni taklif qilganidan juda ham xursandman. Kelajagi porloq, yaxshi ovozlarga ko'z tegmasin. Xudo xolasa o'zlari ham chiroyli yangi qo'shiqlarni qilib, mana shu elimizni nazarga tushadi degan niyatdamiz. Ishlaringizga omad tilaymiz Rustam boy. Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat ustoz. Ustozdan bunaqa so'zlarni eshitish albatta odamga ilhom bag'ishlaydi. Sizga kuch quvvat tilaymiz. Jaloliddin aka, marhamat, ana endi navbat sizga. Sizni qo'shiqlaringizni tinglab bir necha avlod katta bo'lgan, marhamat, ana endi bugun ham yayrab yashnab qo'shiqlaringizni tinglaymiz. Eshitdim bu ertak emas, kimdir bu dunyoni besh kunlik dedi. Aslida bu dunyo besh kunlik ekan, har kim nasib qilgan umrin o'taydi. Ko'plardan eshitdim bu ertak emas, kimdir bu dunyoni besh kunlik dedi. Aslida bu dunyo besh kunlik ekan, har kim nasib qilgan umrin o'taydi. Kimdir yig'lar ekan, kimdir kulganda, qurov to'y qilar ekan, kimdir o'tganda. Yaxshiyam bu dunyo besh kunlik ekan, nimalar bo'lardi o'n kun bo'lganda. Yaxshiyam bu dunyo besh kunlik ekan, nimalar bo'lardi o'n kun bo'lganda. Ukasidan pulin ayasa, opa singlisiga yovcha qarasa, mana bunisiga nima ham derdik, birovning haqqini yeb yemadim desa. Mana bunisiga nima ham derdik, birovning haqqini yeb yemadim desa. Ko'zini yoqida qulamas ichgan tuzini, bunga farqi yo'qdir og'ami yili, o'tkinchi boylik deb qo'yar ko'zini. Yuz yillik qo'shnilar talashar yerni, ba'zi bir ayollar mensimas erni. Yurt qurish kimsalar vahshiylikdagi ortda qoldiradi arslon ishini. Yurt qurish kimsalar vahshiylikdagi ortda qoldiradi arslon ishini. Chetda g'anim bilar odam odamni, boylik deb qul qilar odam odamni. Arzimas pulni deb do'stin qaqshati, o'ylamas tan bosar odam qadam. Arzimas pulni deb do'stin qaqshati, o'ylamas tan bosar odam qadam.
aslida dunyoning necha kunligin yolg'iz Alloh bilar necha turligin biz ojiz bandalar bilamiz xolos kiyim kechaklarning necha pulligin biz ojiz bandalar bilamiz xolos kiyim kechaklarning necha pulligin bas gunoh ishlarini tashla ey inson eng ezgu ishlarini boshla ey inson yaratganga shukrona aytib yashagin ertaga topilmas bunday imkon yaratganga shukrona aytib yashagin ertaga topilmas bunday imkon ko'plardan eshitdim bu ertak Oferin tasadduq, bravo! Rahmat ustod, rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat.